2 milyon 200 baha koyulyapti. Oradan kel. Mana. Mana. Hey yaşa. Qoç qo'rqozi. Egizmi? Egiz. 3 milyon 800 ga 3 alasi. Mana. Bolalar urg'och ekan. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Qo'y qo'zi narxlarini 23 mart haftaning shanba kuni Surxondaryo viloyati Zangmol bozoridan chiqarib boshlaymiz. Bugun qo'y qo'zilar juda ko'p bozorda. Narxlar qanday bo'ladi? Shular haqida to'liq ma'lumot beramiz imkoniyatimiz yetgunicha. Yaxshimisiz? Bugun narxlarni chiqaramiz. Videolar ma'qul kelsa bittadan like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Podleshganim, sizlarni qo'y qo'ziga qiziqadigan obunachilarimizni maqtagandik. Vabshe sizlarni qo'llaringiz. Oldin videolarimiz 30 ming, 40 ming promotor bo'lardi. Bu haftaga kelib 10 ming ham promotor bo'lmay qoldi. Salgina xafa qilyapsizlar. Like'ni bosib gumburlatib talanglar. Agar 1 so'm pul ketsa, 10 so'm qilib qaytaramiz. Lekin hech qanday pul sizdan yechilmaydi like'lar uchun. Faqat videolarni boshqalarga tarqatishda yordam qiladi. Videolarimizni endi boshladik, kayfiyat tushirmaymiz. Nasib, yoqimli hordiq tilaymiz sizlarga. Boqilgan semiz qo'ylarni tanishtirib o'tib ketamiz narx-navolari bilan. Bu yerda 5 million, 4 million, 3 million gacha mollar bor. Hammasi udar semirgan mollar. Haqiqatan ham Qashqadaryo juda zo'r boqishibdi. Endi mana bu bozorni chekka tomondan cho'ponlardan qo'ylarni, qo'zilarni videolarini chiqaramiz. Undan keyin bozorning ichki tomonidan dehqonlardan ham videolarni taqdim etaveramiz. Bu tomonda asosan cho'ponlar bo'ladi. Videolarni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Mana egiz tuqqan qo'ylardan bitta ko'rsatib o'tib ketaylik. Keyin qanchaga oldingiz? Egizmi? Egizmi? Egiz. 3 million 800 ga 3 alasi. Bolalar urg'och ekan. Mana bu tomonda yana egiz tuqqan qo'yimiz. Aka, buni savdosi qancha bo'ldi? 3 million 900 bolalari qo'chqor. Ha, uni bolalari ekalasang urg'och ekan. Uni ekalasang qo'chqor. 3 million 900 savdosi bo'ldi. Nima kuching yetmayapti, jiyan? Xo'sh, davom etamiz endi. Qo'zilari kattaroq bo'lgan qo'ylarni ko'rsatamiz. Eng katta qo'zilarni ko'rsatamiz. Qani? Qancha bo'lib qoldi bu? Mana qo'zisi katta bo'lib qolgan qo'ydan ko'rsatay. 2 million 400 ming savdosi bo'ldi. Qo'z qo'chqor. Qo'z katta. Qancha bo'lib qoldi ona bola? Ona bola 4 million bo'ldi. Qancha? 4 million bo'lyapti. 4 million savdosi. Ha, mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Bolasi necha oylik bo'ldi, do'stim? 3 oylik bo'lib qopti bolasi mana. Mana shu ukamizda. Narigisi, kichkinasi? 2 million 400 narigisi bo'lib qopti. Savdo bo'layotgan mollarni ham ko'rsatamiz. Qancha bo'ldi? Savdosi qancha bo'ldi? Savdo 840. Urg'ochimi? 3,5 berdi. Urg'och qo'zi 13,5 so'rab turishdi mol egasi 800 ming so'm savdosi bo'layapti. Qancha bo'ldi bunisi? Qo'zilarni ko'rsatamiz. Qo'zilar qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanchadan bo'lib qoldi qo'zilar, bobo? 15 tana keldi ko'rdik Rashida. Aha. Hay jona mana. Bular bormayapti qo'ziga, ayting. Qanchadan bo'ldi, bobo? 1600 mingga. 1600 mingga. Aha. Lekin berilmayapti. 2 million 200 baha qo'yilyapti. Mana. Mana. Hey yaşa. Qo'chqor qo'zi. 1 million 600 dan savdosi bo'lyapti, 2 million 200 dan aytib turishibdi. Nasib kelishtirib beriladi. Hammasi qo'chqor qo'zilar. Olaman degan bo'lsa ko'raverdim, nomer bor. Nomer bor. Gap yo'q. Telefon nomer? 90 shilik. Xo'p. 768 65 60. Manzil?
Ochiga Sherobod. Sherobod. Bular qanchadan bo'ldi? Ularda lukka 4.5 million so'rayapti cho'g'on. Bu onalarimi, nima? Ha, 4.5 million. Mana onalar katta-katta qo'y mana. Ko'rasiz, mana. 4.5 million uchalasi bir joyda. Mana, birinchi balasi. Mana. Mana. Ko'rasiz. Mana. Şu rakamlarga aloqaga chiqasizlar, Sherobodda himoya. Yozib o'zing xohlasang. Mayli ayting. 94 lik. Xo'sh. 465. Aha. 65. 60. Yasan. Sog' bo'ling, savdoingizni bersin. Dekorasiya deb zo'rmasa. Ey, yaxshimisiz aka? Yaxshimisizlar. Mana bu yerda cho'pon akalarimizdan qo'zlarni ko'rsatib o'tib ketamiz, narxlarini. Sizlar ko'rishganlar bo'ldi. Shundaysan, charchamayman. 16-17 dan baha qo'yilyapti. Savdolari hali boshlanmadi. Savdo endi ketdi. Urg'och qo'chqor aralash. Mana katta qo'chqorlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Savdolari qancha o'tdi? Sizami? 8.5 bo'lyapti. Ikkalasi bir joyda. 4 million 250 dan. 10 million baha qo'yapsiz. 10 million. 5 milliondan 10 million baha qo'yilyapti. 8.5 million. 9'dan pastiga bitadimi? Ko'ramiz. Qo'chqorlarimiz. Qayerda? Izi. Bunlari ham bor. Ey, shu qo'yilgan qo'yilgan. Shularga qo'yilgan mana qo'chqorlarni avlodi. Bular savdosi qanchadan bo'lyapti aka? 2800. 2800 dan. Qo'chqormi? Katta qo'chqorni yana ko'rsatib. Machaylardan bir jalli degan machayli qo'chqorni 3.5 millionga aldab oldim mana aka. Qancha savdo bo'lyapti aka? Qo'chqor olindi aka. Qanchaga? 3.5 millionga oldim jalli degan machayli. Farix degan cho'pi, farix cho'pi aldab oldi aka. Qo'chqor qo'y qoladi qo'chqor. Shunday qo'chqor ekan. Dunmasini bir ko'rsat, dunmasini. Yozib beraman farqni. Qochib ketdi emas. Degan zot qochib ketdi. Qorzonog'ondan keyin qochardi. Yana qo'zlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Akam savdolar qancha qoldi dekabrskilarda? 4.5 dan deyapti. Ona bola, ona bola. Ona bola, ha bular. Ha, 4.5 dan baho qo'yilyapti. 4 million 200 dan berilmayapti. Bolalari o'zi 3-chi tumush. Katta bo'lib 3-chi tumush qo'ylardi. Umid Rashidov. Ey, yaxshimisiz? Kim agar mana shunday qo'ylarga qiziqsa, izi bor. 93 lik. 252. 252. 5300. 5300 raqamlariga aloqa chiqsangiz, izi bor. Yana topib beriladi. Agar siz musofirdan turib, Rossiya boshqa davlatlardan turib ham olmoqchi bo'lsangiz ham aloqaga chiqsangiz bo'ladi. 4 million 200 dan so'rab turibdi. Yena bola. Ha, yena bola. Bolasi ham enasicha bu. Bu tomonda o'zining qo'ylari bor yana. Puli yengilroq variantidan so'raganlar uchun ularni ham ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Aka, savdolari qancha bo'ldi? Savdolar. Savdochi? Savdo 2.5. Savdo 2.5, bahosi 3 milliondan. $5 million baho qo'yilyapti qo'chqorlar. 4 milliondan savdolari bo'lib turibdi. Bu qo'chqorlarimiz bo'ylari 70-80 bor. Aka, qanchadan vesi bor go'shti? Xomchot qilmadingiz, ha? Go'shtini xullas bo'lmaydi. Ochig'i qo'chqorga ko'p tushunmaymiz, necha kilo go'sht bo'ladi. Tavakkalam bo'lsa aytolmaymiz. 4 milliondan savdolari bo'lib turibdi. Mana yerda to'qli qo'y deydimi? Semiz boqilgan qo'ylar ham bor. Savdolari qancha bo'ldi aka ularda? 2 milliondan savdolari ham bo'ldi. Chiroyli qilib semirtirib qo'yishibdi. O'rtoqlar, mana bu qo'yimiz. Mana akamizni qo'yi. 5 million so'm savdosi bo'lib turgan ekan. Qo'y, o'rtoqlar, qo'chqor emas. 5 million so'm savdosi bo'lib turibdi. Qo'yli ekan. Qancha qo'l savdosi aka? Aka, savdo qilasiz aka, qo'ylarni ko'rsatdi. Qancha baho qo'yapsiz?
Bağası aka, soğuda kılarsınız. Bana bir 2 milyon 600 milyon bana. Bağası bir kardeşim. Bana bir 2 milyon su kılarsınız. 2 milyon özü ha deyle mi? 2 milyon su. Top. Do'stlar, izi bor. Kimga agar kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar, nomer. Hoppa, 100 ta to'g'li. Telefon nomer. 88 351 10 40. Manzil Bobotog' uzun. Ana qo'zining makoniga keldik, do'stlar. Qo'zi olaman deganlar diqqatiga. Qo'zlar Qashqadaryodan optim joydan keldi shekilli. Hozir so'raymiz narxlarini, qani qulaymi, arzonmi? Sotuvchilarda hammasi shu yerda. Balkim qulay bo'lishi mumkin. Do'stlar 18 dan baho qo'yilayotgan ekan, 15 dan 16 savdolar bo'lyapti, deyapti urg'ochi. U vobshe biz o'ylagan mol emas-kan bu. Men o'ylagandim cho'ponlar arzon qilib aytadi degandim bu. Qarshi bitta ikkita mol sotar ekan, dehqonlar ham qimmat ekan. Shuning uchun nomer olib yotmadik, boshqa joyda ko'ramiz endi. Narik tomon ko'rsa ham mayli. Bitta qiziqishga bo'lsa ham. İki milyondan baho qo'yilyapti. Savdolari 17 dan bo'ldi deb aytyapti. Hammasi qo'chqor, uchalasi qo'chqor qo'zi. Qo'zilar kundan kunga kattaryapti, endi narxlari ham shunga qarab ko'tarilib ketyapti. Mana shuni 19 so'rab turishibdi, berilmayapti. Urg'ochi, hozir men narik tomondan sekin o'tib ko'rsataman, savdosi bo'layotgan mol ekan. Mana shu molimiz 19 savdo bo'layapti, ha? Ha, aytinglar, ha, yolg'on aytyapti. Mana. Hozir ular yana boshqadan so'rashyapti, o'zlari savdolarini ko'ramiz, nech so'rashyapti. 33 ikkalasiga. Ha, mana olinganini so'ray. Qanchaga olindi? Yo, sotilyaptimi? Qanchaga oldingiz? 16, barakasini bersin mana. Ketdi. Ishdi bu. 3 milyondan maaş koçkolarımız süreçti. Ne iç kilodan bor göçte? Göçte. 40 kilodan kesek. 40 kilodan? 40 kilodan kesek zor süreçti. Eğer 40 kilodan kesek maaş koçkolar. Böyle ara 80 bor. 40 kilodan göçte bor diye geçiyor. Şimdi bir oldu yani. Koçkolarımız var iken. Oz. Qancha qoldaki savdosi? 23 yarim. 23 yarim savdosi yo'qdi sar bo'yimizda. Mana bu yoqda qoralarimizda kattaroq variantlari ham bor ekan. Ko'zlar qancha qoldi? 16 so'radim. 16 dan. Qo'chqora? 1 million 600 dan so'rab turishdi. Mana bu yoqda katta qo'chqora. Dört milyondan qo'chqorlar so'rab turishdi. 3-3.5 savdolari bo'lib turgan ekan. 80 santimetr bo'yladi qo'chqorlarimizda. 75 shunaqa bor. Qo'chqorlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Savdosi bo'layotgan bo'ldi. Xo'p, mana bu kola, Pepsi kola sotadigan akamiz o'ta yomon chiqdi, savdoni ezib tashlar ekan. Qaysi savdo bo'lyapti? Ikkalasini hozir so'raymiz. Qancha savdo bo'lyapti? 30 ming. Ikkita Pepsini puli qoldi. 30 ming so'm orada pul qoldi. 25 aytilyapti. 24-ti. 24-ti nechi so'rayapti? 24-ti. Boring, baraka bo'ldi. 24.5 toza baraka bo'ldi. Bo'ldi. Bitta Pepsi ichmadingiz-da. Borsangiz, Angorda bitta ochib mehmon qiladi. Bular qancha bo'ldi?
Bunu 27 soru yaptı sarı boyda. Sarı boyda 27 soru yaptı. 20 soru yaptı. 20? 24'te soru yaptı da. 24'te ha. 24'te sağlı koyun var. 24 soru yaptı. 2450 kekette ular yani 24'ten soru şey yaptı. Mana osu kullas 27 böyle yaptı sizlarga. Anaq qilib tushuntirsam. Pulni sanayverib vapshe mana. Pul sanaydigan apparatday bo'lib ketgan. Sog'lik barakasini bersin. Mana qo'chqorlarni joyda. Ona bola qo'ydi bitta ko'rsatdi. Qancha bo'ldi savob? 4 million, 4 million.4 million. Xo'sh do'stlar, mana yerda qo'zlar bor, qo'zlarni bitta ko'rsak, sarı boylar qancha qoldi aka? Sarı boylar 1.5 ming deb. Aka, savdo qilar edi. Umid Rashidov. 12.5 gap yo'q aka, jon savdo. 12.5 savdosi bo'lyapti, 15 dan baho qo'yib turishdi. Ikkalasi ham urg'och, ha? Urg'och qo'zlar. Bu tomonda yana qo'zlarimiz bor. Aka, bular qanchadan bo'lib qoldi? Savdosi 13-12 dan bo'lib qoldi. 1.5 milliondan baho qo'yilyapti. Mana bu tomonda qo'zlarimiz ham bor. Ko'rsatib o'tib ketamiz. 5 milliondan 10 million so'm baho qo'yilyapti ikkita katta qo'chqorga. 2 ta katta qo'chqorga 4-3.5 dan savdolari bo'lib turibdi. Bo'ylari bor 85-90 ga yaqin. Nech kilodan go'sht ko'ryapsizlar? 50 dan agar go'sht qilsa, aytgan narxga to'g'ri keladi. Qo'chqorlarimiz oldi tomondan ham ko'rsatamiz. Akajo 34 qo'chqormi? Qo'chqor bular, mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Ikkalasi bir joyda 3.400 savdosi bo'libdi. Narigilar qancha bo'ldi akam? Ular 19 savdosi bo'ldi. 14 savdosi. 14 19 savdolari bo'ldi. 200 ta bor, 200 ta. Ha, cho'pon akalarimiz. 200 ta bo'lsa kelishtirib bosing. Kelaverasizlar akalar, kelaverasizlar aka. Qo'ysangroq. Qancha bo'lib qoldi? 1 million so'rayapti. 1 million urg'ochimi? Yaxshi so'rashibdi. Onasi qancha ketdi? Onasi 2600. 2600, 1 million, 3 million 600 zo'r-ku. 1 million so'm so'rab turishibdi. Bolaning o'zi.